Chiroyligini futbol qilamiz, bolalar biz. O'rtadan chiroyli o'ynaylik, kim kuchli bo'lsa, o'sha oxirga yetsin. Bizlar yaxshi o'ynagan, ta'sir o'ynagan yutadi. Omad o'yin bo'lsin. Omad bo'lsin. Assalomu alaykum aziz BFL muxlislari. Bugun BFL 2-chi ligasining 22-chi tur so'nggi tur o'yinlari o'tkazilmoqda va maydonda Yunus hamda Istiqbol jamoalari o'zaro bahs olib borishmoqda. Ushbu o'yinning muhimligi shundaki, Yunus jamoasi ayni vaqtda 35 ochko bilan 3-chi o'rinda bormoqda. Istiqbol jamoasi esa 23 ochko bilan 9-chi o'rinda bormoqda. Jamoalardagi holatdan kelib chiqqan holda Yunus jamoasi sovrindorlar qatoridan joy olish uchun kurashmoqda. Istiqbol jamoasi esa 2-chi liga bahslarida o'tish o'yinlarini qo'lga kiritish uchun maydonda harakat qilmoqda. Har ikkala jamoaga o'yinga omad tilab qolamiz. Eslatib o'tamiz, bugun BFL 2-chi ligasining barcha sovrindorlari taqdirlash marosimi o'tkaziladi. Bundan tashqari o'yinda mavsum davomida turnirda eng yaxshi o'yinchi hamda to'pkurar hamda eng yaxshi darvozabonlar taqdirlanadi. O'yinda hisob ochilmoqda. Yunus jamoasi raqiblar darvozasiga gol kiritib, hisobni oldinga chiqib oldi. Gol muallifi Ishmurodov Mirzohov. Ayni vaqtda onlayn turnir jadvalida Yunus jamoasi 2-chi o'ringa ko'tarilib oldi.
Oyun maqsad tenglashmoqda. Istiqbol jamoasi raqiblar darvozasiga gol kiritib hisobni tenglashtirdi. Gol muallifi Azamat Anora. Hisob 1-1. Come on.
Sizdagi nima bo'ldi hozir? Sanga tegdik-ku. Qonqaga qalamga tega ketib ketib qolsa. Darvoza bunday qaytaradi. Men qara, men sportchandek. Go! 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 Go!
ko'chada. Bitta Thank you.
Yok,
Bronz kerak desa aptechka bormi? Oyoq qo'yog'i bronz qo'yib qo'y, aka. Qo'y bir qara. Og'rit qoldiradigan narsa. Tengin o'zi ketgan. Og'rit qoldiruvchi dorimi? Yo'q, unday emas. Men de sortib qo'ysam. Ikki olib ketdim, yo'q olib ketdim. İkisi bilan qani qani chirillashini.
doğru çıktı. Urpaça götürdü. Şu oyuncu körün ya sanca. Körün taksa da oyun böyle. İsimiz o şu an. Thank you.
Oyunda hisob o'zgarmoqda. Nomer jamoasi raqiblar darvozasiga 3-chi golni kiritib, hisob oldinga chiqib oldi. Gol muallifi Azizbek Mardonov. O'yinning asosiy daqiqasiga bosh hakamlar tomonidan 1 daqiqa vaqt qo'shib berildi. Ayni vaqtda turnir jadvali va onlayn rejimda Yumre jamoasi 2-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Raqiblar darvozasiga 4-chi golni kiritdi. Ayni vaqtda shu hisobda 4-2 hisobida Yumre jamoasi raqiblari ustidan g'alaba qozonib, turnir jadvalida onlayn rejimda 2-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Jamoalar ertaga saqlanamiz, iltimos.